inson kasal bo'lsa, ulfatlarning ichida har xil inson bor. Badavlati bor, boyvachchasi bor, o'ziga to'qlari bor. Ana o'shalar o'sha kasaldan idrokka yon berib, yaqinlashib, holidan xabar olsin. Ha, tuzumisan, yaxshimisan, yotibsan, ha, tuzuk bo'pti, tuzalib ket, mayli, bo'pti deb ketish emas. Og'ayni, nima dorilar kerak, nima darmon kerak? Balki qozi ko'ryapsiz, dorilar unaqacha arzon emas. Hozir nima ko'p? Doktor ko'p, doktordan dorixona ko'p, dorixonadan kasal ko'p. Hozir xudo asasin kasal bo'lishdan. Bitta kasal bo'lib qolsangiz, doktorga borsangiz, agar vijdon insofi bo'lmasa, bo'ldi, 10 ta dorini yozib beradi. O'shaning uchun xaldan xabar olganda, og'ayni, do'stim, opa, singil, yaxshimisiz, o'tiribsizmi yoki yaxshimisan? Holing nima kechyapti? Qanaqa dorilar yetmayapti? Aytaver, tortinma, Alloh uchun bo'lsa, bu senga Allohdan, mandan emas, Allohdan yordam deyish kerak. Ana o'shanda u yoriladi, gapiradi.